Assalomu alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Bugungi kunimiz xayrli, barakotli bo'lsin. Tiko mashinamizga to'rtta 175 ga 70 12 Grelander ballonimizdan qo'yib berdik. Akamiz kelib, yumshoq bo'lsin, широкий bo'lsin dedilar. 175 lik ballonimizdan qo'yib, установка qilib berdik. Kimga shunaqa sifatli ballonlardan kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Arzon narxlarda sifatli qilib ishlaringni bitkazib beramiz. Grelander широкий chiqdi mashinamiz. Chiroyli qilib ishlaringni bitkazib beramiz. Yangi desalaring yangi, рабочий desalaring рабочий diska ballonlarimiz bor. Bemalol kelaverasizlar. Ha, shu diska edi. Chiroyli qilib ishlaringni bitkazib beramiz inshaalloh. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar. Kimga qanaqa ballonni narxlari kerak bo'lsa, nomerimizni yozib qo'yamiz, yo bo'lmasam kommentariy orqali yozishlaring mumkin. Qo'ldan kelgancha aloqaga chiqib, ishlaringni chiroyli qilib bitkazib beramiz. Bu tomonda Damas mashinamizga to'rtta largo ballonimizdan qo'yib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.